Bu yerda har bitta filmning taqdim etilish sanasigacha qancha vaqt qolganligi, ya'ni premyerasiga qancha vaqt qolganligini sekundlargacha ko'rsatadi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Bugun sizlarga kinosevar muxlislarimiz uchun juda yoqadigan ajoyib sayt topib qo'ydim. Bu sayt orqali xohlagan filmning premyerasiga qancha vaqt qolganligini sekundigacha ham bilish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Unda biz boshladik. Saytni topish uchun Google qidiruv tizimiga kiramiz va ekranda ko'rsatilgandek yourcountdown.to deb qidiramiz. Xuddi ekranda ko'rsatilgan so'zlarni yozib qidirganimizdan so'ng saytga kirib ketadi yoki shunday chiqqan birinchi saytga kiramiz. Bu yerda nafaqat filmlar, balki o'yinlarni taqdim etilishiga ham qancha vaqt qolganligi, sport musobaqalari boshlanishiga qancha vaqt qolganligini ham ko'rib olishimiz mumkin bo'ladi. Masalan, biz kinofilmlar bo'limiga o'tadigan bo'lsak, bu yerda har bitta filmning taqdim etilish sanasigacha qancha vaqt qolganligi, ya'ni premyerasiga qancha vaqt qolganligini sekundlargacha ko'rsatadi. Aytmoqchi, yaqin kunlarda qaysi film premyerasini kutyapsiz? Saytga kiring va qancha vaqt qolganligini va qaysi filmni kutayotganingizni kommentariyada albatta yozib qoldiring. Kanalimizga obuna bo'lish va videoga bir dona like bosib ketishni unutmang.